Assalomu alaykum, qadrli kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizga ozishning yana bir ajoyib usulini ko'rsatib bermoqchiman. Bu usul juda ham oson, vazndagi yog'larni yoqishga yaxshi yordam beradi. Hamma bu usuldan u sharoitida tayyorlab foydalana oladi. Chunki hammaning uyida bu mahsulotlar topiladi. Qani tayyorlashga o'tamiz. Bu uchun bizga bir dona pomidor kerak. Mana ko'rib turganingizdek, bir dona pomidor bizga yetarli. Bir dona pomidorimizni bironta idishga to'g'rab olamiz. Xohlang taxtachada to'g'rang, xohlang qo'lda to'g'rang. Xohishingizga qarab. Mana pomidorlarimizni to'g'rab oldik hammasini. Endi bizga 1 stakan qatiq kerak. Qatig'imizni to'g'ralgan pomidorlarimizni ustiga solamiz. 2 ta mahsulotni yaxshilab aralashtiramiz. Ko'rayotganingizdek, qatiqli salat bo'ldi. Endi ustidan paprika solamiz. Paprika bu yeguligimizga juda ham mazali xushbo'y ta'm beradi. Mana shunday qilib, bu usuldan foydalanib, qorindan, vazndan xalos bo'lamiz. Buni qanday iste'mol qilamiz? Ertalabga, tushlikka, kechki nonushtaga mana shuncha porsdan iste'mol qilamiz, azizlarim. Agar chidasangiz, bu bilan bir kunda 1 kilogram vazn yo'qotishingiz mumkin. Oshqozonni ham bu yo'l bilan tozalaymiz. Foydalanib ko'ring, natijasiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Bu usuldan 3 kun, 1 haftagacha foydalanishimiz mumkin. Agar siz kun davomida bu yegulikni yolmayman, och qolaman desangiz, nonushtaga kamroqdan, tushlikka kamroqdan iste'mol qilasiz. Kechki nonushtaning o'rniga mana shuncha porsda bu yegulikdan iste'mol qilib ham yaxshigina vazn yo'qotishingiz mumkin. Azizlarim, tavsiya qilaman. Tayyorlab, foydalanib vazn yo'qoting. Azizlarim, videoni shu yerda yakunlayman. Agar video yoqgan bo'lsa o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, obuna bo'ling. Hamisha foydali videolarni ko'rib borasiz. Ozishning eng zo'r usullari meni kanalimda. Azizlarim, obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Videoni shu yerda yakunlayman. Bugunga mana shular. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.